Assalomu alaykum. Biz ushbu reportajimizni Buxoro davlat universitetidan olib boryapmiz. 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan Buxoro sharifida ham juda ko'p tadbirlar, tantanalar bo'lib o'tdi. Poytaxtimizda bo'lib o'tgan asosiy tadbirlarda Buxorodan juda ko'p turli sohalarda mehnat qilgan ayollarimiz qatnashdilar. Bu yil 7 nafar buxorolik ayollarimiz davlatimiz mukofotiga sazovor bo'ldilar. Ularning orasida Buxoro davlat universiteti fakultet dekani Hafiza Artikova ham bor. Bu yil mening nazarimda siz uchun bir qo'shaloq bayram bo'ldi desek mubolag'a bo'lmaydi. Hafiza opa, keling bugun mana shu suhbatimizni siz bilan ko'proq o'sha mana davlatimiz rahbari tomonidan e'tirof etildingiz, ya'ni mana shunday bir mukofotga sazovor bo'ldingiz. Aytingchi, buni zamirida nimalar yotibdi? Hayajonlarga to'lib toshib kelyapman. Ochiq aytishim kerakki, birorta jamiyatda ayolga bu qadar e'tibor, bu qadar nima deydi, e'tirof bo'lmasa kerak. Haqiqatan kecha xotin-qizlarimizga har biriga o'zini sohasi bo'yicha munosib bir qadrlash, bir e'tibor berish bo'lib o'tdi. Shularning orasida meni borligim ham bu men uchun katta baxt, chunki mana shu har bir qilayotgan ishimizga yana bir turtki sifatida bizlarga kelgusi sohamizni yanada rivojlantirish uchun olma ayollarimizga bo'lgan e'tibor yanada bizni g'ayratga, kuchga, mas'uliyat bilan ishlashga undaydi. Xo'sh, aytingchi, mana respublikamizda bugun olima ayollar uchun qanday e'tibor berilyapti? Albatta, mana kechagi ma'ruzani o'zidan ham bilish mumkinki, prezidentimiz tomonlaridan oddiygina bir dastlabki talaba qizlarimizni, magistr qizlarimizni bugun bilim olishi uchun juda katta imkoniyatlarni yaratib berdilar. Bilimli, ilmli qizlarimizni qo'llab-quvvatlash albatta bizning kelajagimiz uchun, bizani ayollarimizni o'z o'rnini topish uchun juda katta bir imkoniyat deb hisoblayman. Shu bilan birga bakalavriatda ta'lim oladigan talaba qizlarimiz uchun 7 yilga foizsiz shartnoma to'lovlarini to'lash uchun imkoniyatni o'zi ham juda katta bir imkoniyat. Har bir sohada ishlab chiqarish sohasi bo'ladimi, ilm sohasi bo'ladimi yoki asosiy bir o'sha shifokorlik bo'ladimi? Erkaklar qatori bizning xotin-qizlarimiz ham ijtimoiy soha bo'lishidan qat'i nazar, qaysi soha bo'lishidan qat'i nazar o'z o'rnini topib, ayol degan joyda obodlik bo'ladi. Ayol bo'lgan joyda fayz bo'ladi, baraka bo'ladi. Kecha mana shu ma'ruzani o'zida to'lqinlanib ketdim. Ayol rahbar bo'lgan joyda korrupsiya bo'lmaydi. Ayol rahbar bo'lgan joyda fayz, tozalik, obodonchilik bo'ladi degan bir gaplarga aytmoqchi edimki, yana bitta fikrni aytdilarki, biz ayollarga bir marta yaxshilik qilsak, ayollar 10 marta qilib uni qaytarib biladi degan bir bizaga ishonch bilan fikr bildirdilar. Albatta, bu bizning ayollarimizga berilgan yuksak baho sifatida, biz uni to'g'ridan to'g'ri mehnatimiz bilan, bizani o'zimizni o'sha qiladigan ishlarimiz bilan labbay deb javob qaytarishimiz kerak. Bugungi kunda yana bir asosiy fikrni aytmoqchimanki, mana olima ayollarimiz uchun olima ayollar jamiyatini tashkil qilamiz va bularga pul ajratamiz. Chunki tajriba sinov maqsadlarida moddiy texnika bazasini mustahkamlashda, qizlarimizni ilm olishida men hamma imkoniyatlar eshigini ochaman degan bir yuksak bir gaplarni aytganlarida haqiqatdan ham ilm qilishni o'zi bo'lmaydida. Endi ayol kishini ilm qilishi bu matonat deb aytdilar. Haqiqatdan ilm qilishni o'zi bo'lmaydi. Oila bilan, farzand tarbiyasi bilan, shu bilan birga bizani o'zbekchiligimizni bilasiz, qaynanata, qaynananı ko'nglini olib, mahallada bir namunali oila bilaman desa, har bitta ishini barobar olib borishga to'g'ri keladi. Ustoz, keling shu yerda teletomoshabinlarimizga bir ayrim bir ma'lumotlarni ham berib o'tsak, bevosita fakultetingiz faoliyatiga bir to'xtalik. Fakultetimiz agronomiya va biotexnologiya fakulteti 1300 dan ortiq bakalavr tahsil oladi bu yerda. Magistrlarimiz, demak, 115 nafar tashkil qiladi. Bu fakultetda olib borilayotgan o'quv jarayoni bilan birgalikda ilmiy sohalarda ham faol ishlarni amalga oshiryapmizki, bevosita mana shu universitetimizda moddiy texnika bazasini mustahkamlash masalalariga juda katta e'tibor qaratilyapti. Bizada 8 ta o'quv laboratoriyasi bo'lsa, shuni o'zi shu yilning davomida mana shu Amerika bilan loyihalar asosida ham moddiy texnika bazasi bilan, demak, to'ldirilib borilyaptiki, bevosita universitetimiz tomonidan ham o'sha tegishli apparaturalar, jihozlar, reaktivlar va boshqa o'sha ilm fan uchun tegishli bo'lgan moddiy bazani mustahkamlab boryapmiz. Bevosita issiqxonalarimiz bor. Issiqxonalarimizda har xil o'simliklar bo'yicha tajribalar olib borilyapti. Baliqchilik va ixtiologiya yo'nalishida ham biz bugungi kunda suv itlari bo'yicha professorlarimiz, doktorantlarimiz, magistrlarimiz o'zini faoliyatini olib boryapti. Qiyoslaydigan bo'lsak, bir necha yil ilgari mana shu fakultetga o'qishga kiraman degan bir talabalar soni o'rtasida bir qanaqadir bir farq bo'lganmi? Albatta, oshib boryaptimi qiziqish?
Albatta, bizani endi fakultetimiz yo'nalishida, nafaqat fakultetimiz, universitetimiz yo'nalishida ham prezidentimiz tomonlaridan kvota juda ham oshirilib borilyapti yildan yil va bizani yo'nalishimiz bo'yicha haqiqiy tayyorlangan, ilm izlagan talabalar, ko'zi chaqnab turgan talabalar harakat qilib kelyaptiki, 7 ta 8 ta yo'nalishimiz bor, tuproqshunos ilmini ham kuchini ham dalada ko'rsatish kerak. Bu yozni issig'i bo'ladimi, bu qishni sovug'i bo'ladimi, qo'yilgan tajriba, qo'yiladigan, olinadigan har bitta eksperiment dalada olib boriladi. Shu uchun talaba qizlarimiz ham unaqa ortga qaytadigan emas, chunki ular ham o'zini o'sha kuchini, harakatini berib, dalada o'zini vegetatsion tajribalarini, umuman dala ishlarini olib borishga harakat qiladigan talaba qizlar, yigitlarimiz ham haqiqatda bir chaqqon o'z ustida ishlaydigan yigitlar hech qachon bir nima deydi, tortinib yo bir narsani agar bilmasa unaqa so'ramaydigan emas, harakatchan yigitlarimiz. Yildan yilga qabulni ko'ryapmiz, oshib boryapti, lekin shunga nisbatan raqobat juda ham yuqori. Men bu narsani qo'llab-quvvatlayman. Raqobat jarayonda kelgan talabalarimiz bir-biridan o'zishga harakat qiladi. Mana oddiy misol sifatida aytishim mumkin, shu yilning o'zida universitetimizda 2 nafar prezident stipendiantlari chiqdi, misol uchun. Yoki o'sha davlat stipendiantlari soni oshib boryaptiki, bevosita bu universitetimizni, o'sha professor o'qituvchilarimizni faoliyatining natijasi deb hisoblayman. O'ylaymanki, bundan keyin ham albatta 2-3 karra ortiqroq ishlashga, mehnat qilishga bizada yelkamizda katta mas'uliyat turibdi. Faxr bilan aytishim kerakki, mana yaqinda tuproqshunoslik sohasida shogirdim Umarov Otabek Rafaelovich himoyaga chiqyapti. Yigitimiz juda ham faol tuproqshunoslik sohasida o'zining mehnatlarini ko'rsata olgan va bu mehnatlarining samarasi o'laroq mana 3 yil doktoranturada tahsil olgan bo'lsa, yaqin orada seminardan o'tib 18-mart kuni himoyasi belgilandi va qator talaba qizlarimiz ham o'zining ilmiy ishlarini olib boryaptiki, bevosita men ko'proq mana xotin qizlardan shogirdlarim borki, bularni qo'llashga ko'proq harakat qilaman, chunki bularning mas'uliyati juda ham yuqori. Shu uchun o'ylaymanki, hozirgi yoshlarga sabr, iroda, bilim hammasi agar bo'ladigan bo'lsa, biz jamiyatda bularni o'rni topishi uchun qo'limizdan kelgan imkoniyatlarni qilishga harakat qilamiz. Davlatimiz rahbari tomonidan olib borayotgan oqilona siyosat, olma ayollarga e'tibor. Xo'p, bugun Buxoro davlat universiteti misolida e'tiborni ko'proq nimalarga qaratishimiz lozim? Albatta aytishim kerak, mana kuni kecha juda katta bir bayramni nishonladik. Bu menga Toshkentda o'tishga taqdir qildi. Jamoamiz ayollari bir ko'tarinki kayfiyatda bayramni nishonlashdi va bu yerda ham mana shu mehnat qilganlarga alohida e'tibor qaratildi. O'ylaymanki, bugungi kunda olima ayollarimiz uchun barcha imkoniyatlar eshigi ochiq. Universitetimizda ham undan ortiq ixtisoslashgan kengashlarni tashkil etilishini o'zi bu juda katta baxt. Shu yerni o'zida turib bemalol ilmini qilishi mumkin. Bevosita mana shu yerda ilmiy maktablar shakllantirilgan. Misol uchun biologiya bo'ladimi, kimyo bo'ladimi yoki tuproqshunoslik ta'lim yo'nalishi bo'ladimi, bizani sohalarimizni hammasida juda kuchli Buxoroda maktablar borki, bevosita faqat ularni mehnatiga bog'liq bo'lyapti, harakatiga bog'liq bo'lyapti. O'ylaymanki, hech qanaqa muammo yo'q. Ilm qilaman degan insonga eshiklar ochiq. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Ayollar uchun mana shuni o'zi ham katta baxt. Yurti tinch bo'lgan, osmoni musaffo bo'lgan yurtda bolalar ham baxtli bo'ladi, onalar ham baxtli bo'ladi. Shuning uchun ayol bo'lgan joyda albatta fayz bo'ladi. O'ylaymanki, mana shu ayollarimiz hamisha xursand bo'lib, oilalariga tinchib, rahbarlik bo'ladimi, olimalik bo'ladimi, o'zlarining mehnatlari bilan yetishib yursinlar. Hammalarga sog'lik tilayman endi. Ustoz, samimiy suhbatingiz uchun katta rahmat. Sizning yana biri bor. Mana shunday davlatimizni yuksak mukofotlari bilan tabriklaymiz. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bugungi reportajimizni Buxoro davlat universitetidan uyushtirdik va bevosita sizning e'tiboringizga, demak, olima ayol Hafiza Ortiqovaning suhbatlarini taqdim etdik. E'tiboringiz uchun tashakkur. Xayr, salomat bo'ling.